O'zbekiston Respublikasi Prezidentining davlat xizmatlari ko'rsatish infratuzilmasini takomlashtirish va aholining davlat xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga ko'ra 2022-yilning 1-yanvardan boshlab fuqarolarga ID kartalar hamda xorijga chiqish uchun biometrik pasportlarni rasmiylashtirish ishlari davlat xizmatlari markazlari orqali amalga oshirilishi belgilangan. Xo'sh, prezident farmoni ijrosi yuzasidan Buxoroda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Ushbu xizmatlardan foydalanish uchun aholiga yanada qulayliklar yaratish maqsadida fuqarolarimizdan ushbu arizalarni onlayn tarzda mygov.uz portali orqali ham olish imkoniyati yaratildi. Buxoroda ham ilk bor davlat xizmatlari orqali fuqarolarga ID kartasi va xorijga chiqish bo'yicha biometrik pasportni rasmiylashtirib berish jarayonlari amalga oshirildi. Umra safariga borishni niyat qilgan o'g'la yopa safar va ham bu borada yaratilgan qulayliklardan foydalangan fuqarolardan biridir. Hajr safariga borish uchun pasportga keluvdim. Mana yarim soat qolmasdan tayyor bo'ldi. Xorijga chiqish uchun bir haftalab, 10 kunlab qolib ketaydik biz. Keyin tayyor bo'laydi, olib ketaydik. Ishlar qolaydik. Mana shukr Xudoga olib ketyapmiz. Tayyor bo'ldi. Kelganiga yarim soat bo'lgan yo'q. Tayyor. Qulayliklar yaxshi bo'lgan. O'z tez vaqtda olyapmiz. Avvalgida bir oy, bir yarim oy kutmasdik. Ilgari ushbu xizmatlar faqat yana migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlaridagina amalga oshirilganini hisobga olsak, endilikda aholining vaqti tejalib, ortiqcha navbatda turishlar kabi ovoragarchiliklarning oldi olindi. Bir kunda 50 dan ziyod fuqarolarimizga xizmat ko'rsatyapmiz. Xorijiy pasportni hozir viloyatimizning ikkita davlat xizmatlari markazlarida joriy qilindi. Ya'ni G'ijduvon tuman davlat xizmatlari markazi va Buxoro shahar davlat xizmatlari markazlari orqali fuqarolarimiz, viloyatimiz fuqarolari xorijga chiqish biometrik pasportlarini olishlari mumkin. Keyinchalik viloyatning boshqa tuman shaharlardagi davlat xizmatlari markazlarida ham ushbu faoliyat amalga oshirilishi rejalashtirilgan bo'lib, markazlar maxsus texnika jihozlari bilan bosqichma-bosqich ta'minlanmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.